Байра, чинки машинка и команда, шинка аджой уртамба, мехнат кеш, мехрабо, хайра и чтула, бита крор и чоткор, бахтли инсо. Мне улада ойле дегу орна, хайота канде, ну и келеген гафр мохчаман бала. Дослерам, антидем, курме, ядам, сохан, ядам, ширен, да, дослер, дидар, ширен. Шунчи, хурсам, малик, хайджон, да, махакатин. Вот то сахана, как чекай, дуга, он дай хайджон, да, турман, да, азер. А сосан, вот сахана, как чекай, да, актуально хайджон, да. Лики, да, мега, да, бугин, иртелеп, там, что курсат, да, хайджон, да, просто, да. Бугин, курсат, да, не малярный, я промокс. Бусыр, бухва, пастун. Ikkisidan iborat. Har qanday holatda, hatto sukutimizda ham bizni anglaydigan do'stlarga hamisha ehtiyoj sezamiz. Chunki ular bilan hayot go'zal, rangsiz dunyo rangli bo'lib ko'rinadi. Bugun katta qalb sohibasi, dilbar ayol, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Farida xonim Umarovaning do'stlari davrasida dillashamiz. Barchangizni studiyada xush ko'rdik. Фарида Умарова, Тазарудаги она, кеча ва кунуздаги Зебунсо, оталар сўздаги қатор образлари билан танилган. Тошхон аянинг Ёрилтошу чистонларини нола билан айтишлари Фаридахонни машаққатли санъат йўлини танлашга асос бўлди. Камтарлиги ва самимиятини йўқотмаган актриса Нодира Бегимова Увайси ва яна чемпионларнинг оналари ролларини ўйнашни орзу қилади. Фаридапа, Андижонда олис қишлоқда таваллуд топгансиз, дадангиз чорвадор, онажоннингиз тарбиячи бўлиб хизмат қилганлар, 6 фарзандсизлар, лекин бошқа фарзандларга нисбатан жуда ҳам кўнгли бўш, жуда ҳам меҳрибон, жуда ҳам ҳаммага ёрдамини кўрсатадиган қизалоқ бўлгансиз, лекин санъат соҳаси гарчи бизни кўриб турганлар баъзи бирларини кўзида осон кўринса-да, жуда ҳам машаққатли соҳа. Қандай қилиб бу соҳа сизни ўзига жалб қилди? Ким сабабчи?
Avvalo onam sababdilar, chunki onam o'zlari juda ham, juda ham qo'shiqlarni, lapalarni yaxshi ko'radilar. Mana shu Odinani oysi bilan birga o'zlari ham o'xshashardi ular. Ha, dugona bo'lishganmi? Ha, juda ham. Biz ham dugona edik, ular ham juda ham yaqin edi. Ham bir-biriga juda o'xshardi, to'g'rimi? Ha. Endi yoshligimizdan biz o'sha Marhaba tanatlar, Chashma televizion festivallarda ishtirok etganmiz. Odinani onasi, mani onam ham orqamizda yurardi. Bizlarni olib kelib yetaklab yurardilar. Qayerda bo'lsak, bizlarni olib kelardilar, o'zlari olib ketardilar. Endi bog'cha tarbiyalanuvchilariga qo'shiqlarni aytib berib turgan ekanlarda, chamanda gul ochilsin, hakalaka o'ynasammi, dukalaka o'ynasammi, bolaligimizda mashhur qo'shiqlar bo'lgan. Ozgina xirgoya qilib bering. O'sha onangizni tillarida agar mumkin bo'lsa. Albatta, onajonim. Bog'chada ishlayotganda hamma bolalarni to'plab, chiroyli davra qilardilar, hammani o'tkazib qo'yib, o'zlariga yaxshi ko'radi, rosa lapalladi, yaxshi ko'radi. Haqiqatan ham o'sha hakkalakka o'ynasam, yodikalakka o'ynasam, hakkalakka o'ynasam, yodikalakka o'ynasam, adam ruxsat bersalar, sahnada o'ynasam, akam ruxsat bersalar, davrada o'ynasam, hakkalakka o'ynasam. Inasam yo dukalakam o'ynasam, hakkalakam o'ynasam yo dukalakam o'ynasam, chamanda gul ochilibdi yo chakanga taq chakanga, chamanda gul ochilibdi yo chakanga taq chakanga. Kolxozchilar uyining devorlari ganch bo'lsin, kolxozchilar uyining devorlari ganch bo'lsin, baxtimizga xur zamon doimo obod bo'lsin, baxtimizga xur zamon doimo obod bo'lsin. Chakalakam o'ynasam, dukalakam o'ynasam, hakkalakam o'ynasam, yo dukalakam o'ynasam. Yashang, yashang, yashang. Aziz bizni ko'rib turganlar, Madaniyat va ma'rifat kanalining ixlosmandlari, o'ylaymiz ki ushbu dilga yaqin xonishlar sizni ham o'sha bolalik xotiralaringizni uyg'onishiga sabab bo'lyapti. Aynan dam olish kunlarida sizga haroratli damlarni hadya etishni niyat qilganmiz. O'ylaymizki, o'sha damlarni hadya etishga harakat qila olyapmiz. Farida opa, hozir onajoningiz, dadangiz haqlarida gapirasiz. Hakim opa, eng yaqin dugonalaringizdan birlari spektaklni, hozir video film olinyapti. O'sha o'ynaydigan joylarini to'xtatib kelgan ekanlar. Marhamat, Hakim opajon, aytmoqchi bo'lganlaringiz. Hozir bir najotkorlar degan seriyada bandman. Shuni to'xtab turinglar. O'rtog'imni bir haqida ko'rsatib bo'lyapti. Bormasam bo'lmaydi deb shundoq kiyimlarimni yechib, chopa-chopa keldim. Faoliyati haqida gapirishadi. Kamchiliklarini ayting siz. Yo'q. Ayting. Chunki do'stlar davrasida eng samimiy va rost so'zlar, bizdan uzoqlashmang. Kamchiliklar ham bo'lib qolar-ku, meni hozir to'lqinlantirayotgan narsani gapirib olay. Nozimxon, iltimos. Mana bir necha yillardan beri Faridaxon bilan bitta teatrda peshani peshanaga tirab deydi-ku. Shunaqa bo'lib mana ishlab kelyapmiz. Quvonchlisi bizning nabiralarimiz birga bo'lib ketdi. Yana bir omadli tomonlardan biri Faridaxonga Alloh shunday bir kelinni ato etdiki, unga gap yo'q. Dilnozaxonga gap yo'q. Unda padashxonada o'tiramiz, choy ichib, gaplashib, teatrda toshi og'ir deb manzura opam Hamida aytib ketganlar. Haqiqatan ajalgimiz kelmaydi. Repetitsiyadan keyin ham shu bitta qaynoq choyni ichib ketmasa ilojimiz yo'q. Ilojimiz yo'q. Shunda Dilnozaxon kirib qoladilar-da, keyin darrov pellarni yuvib, darrov har birimizga nima e'tiborli bo'lib qarab nima qiladilar, xizmat qiladilar. Birga ishlaydilarmi sizlar bilan? Biz bilan birga ishlaydilar-da. Shuning uchun Dilnozaxon hamma havas qiladiki, salbiy qaynanani ijro etdilar. Salbiy. Hamma bir bas hayron bo'lib qoldi. Nahotki shu qizlari ham bor ekanmi? Go'zal ekan-ku degan bir xulosaga kelishdi. Serqada ijodkor. Endi hammasini gapirib qo'ysam, do'stlarim ham gapirish umidida kelganlar. Rahmat, rahmat Hakim opa, hurmat qilib kelganingiz uchun sizga ruxsat beramiz. Va yana o'sha Farida opani qo'llash uchun, ularni yaxshi taraflari, hattoki kamchiliklarini aytish uchun O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Mehmonali Salimov ham navbat kutib turibdilar. Kela qoling. Sizga ruxsat, ularni qabul qilamiz. Keling. Keling. Bolaligingizga yana qaytamiz, eng go'zal davrlarga.
suhbatimizda aytdingizki, onajonim shu qadar bolalar olamiga kirishib ketgan edilarki, ularga ertak aytib turib, oy momolar bilan gaplashardilar. Qizim kuni kelib, san'atkor artist bo'lgan, men senga yordam beraman deganlar, lekin kim qarshi bo'ldi? Biz paxta dalalarining ichida o'sganmizda. Osha qurt boqib, ipak qurti boqishi, onalarimiz do'ppi tikib o'tirganda osha ignasiga ip o'tkazib berib, uydan chiqmaganmiz. Osha olib kelganlarda ham mana Odinaxonni dugonami, oyijonlar Shirmona opam biriga olib kelardilar. Onam ham biriga olib kelib, yana uyga qaytarib olib ketardilar-da. O'shaning uchun ham qanday bo'larkin, bu qizimiz shaharga poytaxtga jo'natib yuborsak, qiz bola bo'lsa, undan keyin qiz bolaga san'atni, nonini yeyish qanaqa bo'larkin? Agar bir narsa bo'lsa yig'lab kelsa nima qilasan? Dedilar, shunda onam aytdilarki, yig'lab kelsa nima qilamiz? Taqdiriga tan beramiz. Avval ruxsat bering, duoingizni bering, borib ko'rsin o'qishga. Doktor bo'lsin dedilar-a dadangiz. Lekin dadam meni oppoq xalatlar kelib doktor bo'lsin qizim, shuni orzu qilardilar. Kasal bo'lsam yonimda bo'ladi, davolaydi. Nima qiladi uzoqlarga borib o'qib, artist bo'lib deganlar, dadam shunaqa deganlar, lekin onam akamga qo'shib berganlar, meni Turg'un akam olib kelganlar, qo'limdan yetaklab, olib kelib, ingliska joylab, yotoqxona keyin ketgan. Lekin baxtga qarshi kirib ketganmiz. Qarang, baxtli baxt. O'sha maktabda paxta terib yurgan paytlaringizda ham san'atingizni namoyon qilgan ekan. Hattoki o'sha qirralar bugungacha saqlanib qolgan dedingiz-a? Bolaligini haligacha yo'qotmagan. Hali ham 18 yoshli qizda. Sahnada ham charchamaydilar. Charchamaydilar. Kerak bo'lsa yosh qizlarni ham mana Yodgor opam, Farida opam ham hozir 18 yoshli qizni o'ynadingiz, hozir o'ynab beradi sahnada. Qoyillar. Ha, o'sha narsalarga qoyil qolganman. Biz teatrga kelganda 18 yosh edik, studentlikda kelganmiz. Tushun bo'ladi, ya, masalan, men Qoravoyda o'ynaganman, onam o'ynaganman. Endi sahnada haqiqatdan kirishib ketardilar-da. Shunday tuxum qo'yib, uradigan joyda o'ynaganmi? Shunday bo'ladi. Hozir shuni aytmoqchiman-da o'zi. Endi shun bolani o'ynayapmiz. Endi boya tuxum qo'yadigan tuxum ham oddiy, endi bilasiz, butaforski, machakadan endi kichkina qo'yib do'ppim qo'ydim, qo'lida tayoq endi. Shu nogahon shu bir tushdi-da. Rostdan tushirdingizmi? Rostdan ham tushirdilar-da. Berilib ketdi. Ko'zimdan yosh oqyapti. Nima deyishni bilmayman. Nima qildingiz? Rostdan ham miyamni qatig'ini chiqarib yubordingiz-da. Boshqa nima deyman? Haqiqatdan ham rollarga kirishib ketardilar. Kim Farida opam bilasizmi? Nohaqlikka chidolmaydi. O'shaning uchun. Masalan, bitta aktyor spektaklga kech qoldimi? Haqiqatdan ozgina chaqiradigan odatlari bor. Qanaqa qilib? Har doim spektakldan yarim soat bo'lsa ham oldin kelishga. Nafaqat spektakldan, balki repetitsiyadan ham 20-25 minut oldin kelishga. Mana shu hamma ustozlarimiz, Yodgor opam hammasi o'rgatishgan. Siz ham taqdirga shoshilyapsiz. Ruxsat beramiz, so'ng suhbatimizni davom ettiramiz. Rahmat. Tilaymiz. Tarjata suhbatimizda aytib o'tdingizki, qurt ham boqqanmiz, paxtalar ham terganmiz, lekin imkon topib kitob ham o'qiganmiz. Kimlarni kitoblarni ko'p o'qigansiz o'sha bolalik paytlaringizda? Asosan ertaklar, o'zbek xalq ertaklarini, o'sha uch og'ayni botirlar qo'limizdan tushmasdi-da. Bolalikda. Bolalikda. Maktabda o'qiganman. Ha. Ke o'sha yoril toshlar. Juda ham ko'p onam o'zi kitobdan ham ko'ra ko'proq menga o'zlari jonli qilib aytib beradilar. Xalq og'zaki ijodini. Ha, juda ham yaxshi ko'radilar. O'sha yoril toshlarni aytib berandilar, o'sha yorilgan tosh yorilgina. Men otamni ko'rayino. Didoriga to'yayino. O'sha akasi kelganda yorilma tosh yorilma, men akamni ko'rmayin. O'zi edi akam, endi bo'ldi umr yo'ldoshim. Shunaqa qanaqadir hammasini chiroy qilib, ichidan to'qib-to'qib aytib berardi-da. Ha. O'shalarni eshitib-eshitib keyin qarasang, oy momolar charxlab turgan bo'lardi. Shunaqangi. U paytlarda bilmadim, bolalikda shunaqa bo'lganmi? Juda ham tonglar uncha tez otib qolmasdi-da men xayolimda. O'sha do'ppi tikib o'tirib aytib bergan o'sha allalari, onalarimi, o'sha jon ukam, aylanaman ukam aman yanar, seni quralay ko'zingdan aman yanar.
Osmondagi uch o'rdagi amaniyar uchallasi ham birdagi amaniyar O'zbegimni qizlar amaniyar ochilgan qizil guldagi amaniyar jon ukam marg'ilonlik amaniyar seni qaddi bo'yingdan amaniyar boshladi aytib aytib o'sha do'q tikib o'tiradilar qiyiqchalar shunaqa chiroyli qiyiqchalar chetlariga o'sha oy momolarni qalampirlar rasmlarni chizib biz qaram baxtiyo bo'lib shuni ichida ertaklar olamiga kirib ketardim xayollar olamida yursizda niyatlar bolalikda o'smirlikda pokiza bo'ladida albatta nimani niyat qilsang o'sha paytda ijobat shunda deyishadi qani mana o'sha oy muammo bilan gaplashsam yulduzlarga shu qanaqadir mahliyo bo'lib tikilib o'tirardim shu yulduzlarni oldiga uchib borib qolsam qani edi menam o'sha zumradlar bo'lsam zumradga o'xshab beg'ubor bo'lsam qushlar tilini bilsam shular bilan gaplashsam haqiqatdan ham bolalikdagi orzu juda bokir orzu bo'lar ekanda bu orzular qanot yozar ekan haqiqatda o'ynadingizmi sahnada o'ynadim o'ynadim xotiralar esida bormikan shu xotiralar bog'larda o'zim perganlarimiz bog'larda birga bo'lganlarimiz dalalarda chopqillab o'ynab yurganlarimiz xotirasida bormikan men judayam hayajondaman hozir hech bunaqa gapirib ham anaqa qilolmayapman meni qanday kutib olarkin degan hayajondaman xolos hozir uzumlar sizga qayerni eslatyapti bu qayerni uzumlari nima deb o'ylaysiz qayerni uzumlari shunaqa chiroyli bo'lishi mumkin qarqishi mumkin yo'q qo'qonni ham uzumiga o'xshayapti lekin ko'proq marg'ilonni qani oling yeb ko'raylik andijon uzumlariga o'xshaydi lekin andijonniki ham o'xshaydi o'xshatyapsizmi mana dugonangiz yaxshi o'xshatish qilyaptilar hammamiz sevgan shoh va shoir bobur mirzo ta'rif qilgan uzumlarga o'xshatyapti andijon uzumlari rahmat rahmat bolalikdagi eng yaqin dugonalaringiz kimlar bo'lishgan bolaligimdami sinfdoshim bor munis gaplashib turasizmi munis gaplashib turaman lekin qachon oxirgi marta gaplashdingiz mana 2 kun oldin gaplashuvdik qachon ko'rishgansiz munis opa bilan lekin ancha bo'lib qoldi duganamni duyonam bilan uchrashmaganimga 20 yildan oshdi u meni tanirmikin degan istihola bor menda meni uni hayajon bor hayajon bor olisdan keldim qanaqa qilib kutib olarkan hayronman endi ular ham ishlaydi shifokor o'zlari ularni bolalikda qaysi jihatlarini eslaysiz faqat sizga paxta terishda yordam berganlarimi yo'q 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 munischi o'zi bolaligimizda ham shunaqa chaqqon edida u hamma narsaga ulgurardi men havasim keldi ham a'lochi o'qirdi meditsinaga juda qiziqardi yoshligidan qiziqardi chunki opalari ham kunduz opam ham meditsinani yaxshi ko'radi ular ham shifokor bo'lganlar men opam bilan birga ular dugona bo'lganman munis bilan dugona bo'lganmanda u faqat menga shu keyin u adabiyotni ham yaxshi ko'radida men ham adabiyotni juda yam yaxshi ko'rardim adabiyotdan u ham doim 5 olardi man ham 5 olardim faqat sinfda emas boshqa paytlarda ham menga yordam beradi o'sha paxta dalalarda ham qolib ketsam ham mudom men kichkina nozikkina qiz edim endi hali u paytda g'o'zalar baland baland o'sarda bizni ko'mib tashlardida ana shunaqa men agatdan chiqolmay qolardimda munis terib boshiga yetib olgan bo'lardida yana men etagimni ko'tarolmasdimda haligi to'lib ketganda man sudrali munis desam u ey faridaxon man yerdaman keling dugon keling manga yordam berardi bolaligimizdan judayam u mehrli qiz edi hanuzgacha yaxshi ko'raman lekin sog'inaman judayam nega taklif qilmadingiz sizga iltimos qildik endi uzoq ham ishla deb o'yladim lekin bilasizmi kecha tushdan keyin iltimos qiluvdik ertalab 6 dan beri siz bilan ko'rishni orzu qilib o'tiribdilar kela qoling munisa opa mana shu uzumlarni ham ulab kelganlar yo'q Munis, o'zingizni unutdim.
Қардапа, Мунисапа, мейірлары білан бірге, она юртыңызды, хараратыны, тафтыны алып келіш, чу манашында нонларыны хам яп келгенлер. Сізге дастурдан кейін, үйге обарып, хидлап, хидлап, маза қылып ейсілер. Мақсадымыз бірге болалыгым келді, хаққаттен, рахмат. Мақсадымыз хам сізі болалик, бізні көріп тұргенлерді хам, өші болалікмен гузал хатыраларыға ашна етіш, шында рухиятымыз еңгілләшеді, яшагіміз келеді, дарду ғамларыны біраз еседі ұнытамыз. Мунисапа, ішім көп дедіңіз, бемарлар жүді көп. Ойлаймын, бір саат вақт берің дедіңізді, елге шығып алыпсыз. Бірінші ойладым, ұзақ жай, қандай барамын дедім. Лекен шының қанғы Фариданы бір ішкі мені аңқа қымадеке, тұқтатымадеке елден ахыр елге шығып келдім. Өзім көзім білін көрей, өзім көлім білін табрикілей, өзім бағырымге басай деген арқа білін кедеге келді. Балалікті пақталаны тері берасыз екен. Бұл ем көчіртірар мұдылар? Йоқ, бұл әшінің көңгі көңағы дейке, мені яңымда әшілі айтып үйірсе, бар авазыны көйіп, әшілілер айтып үйірсе, мен чәршігенім ең білмәсідім. Бүгін әйнен өші балалікті мәктепті ұқыген давырлардағы қайсы жихатларыны набираларіңізге ібрат қылып көрсетесіз? Дүгіңнелер, достлар аралардағы қайсы рішталарыны? Бұл самими қыз. Тұрғынай мәнден көрі көпірі шоқырағды, дегенім. Лекі Мунис ағыр басығыды ошанды. Бұл фақат яқшы оқырды. Қолыдан кітап түшіместі, ұшы әдәбіятті, оны әтіліні. Қақтаны көп ұқыған екен сіздер біргелікті. Жүдейім яқшы ұқырды, хам алачы еді Мунис. Чүнчі бұны көші тіршке қажеттен болмасты. Біз көпінші өзіміз әшуләті, біз ансамбілі кетіп көсен, әксінші біз Мунистен көшір оладық. Яқшы ұқырды, де? Мунис әпенчан, әдәбіятті жүдейім яқшы көрген екен сіз? Вадиларыны яяу кезгенді. Бір әжіп қыс бар еді менді. Чаптар ұрып үллеген бағым? Чаптар ұрып үллеген бағым, өпәр еді бәтен тұпырағым. Вадилардан күйләп өтәрдім, дәриялардан күйләп өтәрдім. Hayajon, hayajon, tushunamiz, rahmat. Hayajonli daqiqalarda bo'lsa ham, eslabingiz yotlagandek. Gulistonlarda bitgan Guliston, O'zbekiston deya atalur. Uni sevib, el tilga olur. Yashang. Mana haqiqiy do'stlar, qanaqa paytda yordamga kelish kerak. Dunyoni qanday ko'rishni istasangiz, o'zingizni ham, o'zingiz ham shunga mos munosabat qiling. Dunyoni emas, avvalo o'zingizni o'zgartiring deyishadi. Albatta, bu juda ham qiyin jarayon. Shu paytda ham eng sadoqatli yaqin do'stlar yordamga kelishadi. Chunki inson shu boricha o'zini o'zgartirishi bu juda ham qiyin masala. Agarki o'zgartira olsangiz, muvaffaqiyat ham siz bilan birga bo'ladi. Bugun Farida Umarovaning atroflarida faqat va faqat ana shunday go'zal sadoqatli do'stlari yig'ilishgan desak xato qilmagan bo'lamiz. Ustozimiz Soyg'uz deb tabriman aytganda men o'lgan ekanman, shalap etib jannatni o'rtasiga tushgan ekanman. 1973-yilda biz ham institutga hujjatlar topshirgan paytimiz bular Faridaxon, Odinaxon, yana yonlarida bir Matluba degan qizimiz bo'lardi. Oppoq, juda ham chiroyli, uchchovlari ham chochlarini 40 kokil qilib o'rib, anaqa iroqi do'ppilarni kiyib, atlas ko'ylaklarda kelishganda, men o'ylayman, o'sha Manzura xolani o'rinda teatrini ayasi bo'lib qolsa kerak, menimcha. Chunki haqiqatan ham hozir eng onalarni obrazlarini yaratayotgan u video film bo'lsin, otalar so'zi bo'lsin, taqdirlar bo'ladimi, iqror bo'ladimi, hammasida onalarga juda taqlid qilishyapti, lekin qiyomiga yetkizdirib ijro etib beryaptilar. Allah Taala onalarını yaratayotib peshonasiga yorug' kundan ko'ra ko'proq musibati bitganmi deb o'ylab qolaman.
Şu sen. Her günü düşünge kiresen kızım. Niye Faridepe'ye fakat müştüpar onalarını verişadı? Yani bunu közge karan, yüzge karan, hakiki müştüpar, cüda mekriban, bağrı keng. Fakat kıynalgan onalar rolünü verişadı, o şey manoda soruyordu. Ha, o şey kıynalgan onalarına cüda düşadı değil mi? Bak, bu burada hayatta baktlı ayol ki, bana kelinleri hakkında yapırış yaptı, nabiraları, ularına barıp ham tasvirge olgamız, Risoladaki ayol, bika. Nige baktlı onalar obrazını, rejissörler verişmeydi, kuruşmaydı, imkaniyetten faydalanıp aytmoqchimiz, bundan keyin Farida Umarova'ya baktlı onalar rolünü verseniz ham koyul makam kılıp icra etediler, doğru mu? Ya, baktlı onalar. Diyem, cüdiyem çırağı alıp, güzel kılıp icra etken. Mesela ben uzun yap hatırımda oynayken, hakikaten bir baklı ayağıldı oynayken. Yani memnun durmuş kurgan ayağıl bari baklı bu. Aha, baklı bu işte. Oşa, Mustafa'yette, uzun da söylerdi. Yani Andijon'a gidip olsa, arkasından yiğitlerimiz. Andijon, burayı dedim, bana almadım. Közüge karay dedim, karalmadım. Konu örgemiz. Koyduğun kedi var yani. Yuhat Garay, bundan 35 yıllar ilgarıp tali ikide balaca Bahadır'ın oğurla genkine diyen film var, Ruslar'da film var. Oğul bala öne gelmediler o şanda? Yani şu yok, dübüleşki geldiler. O şey balanın ovazını bergen, hazır geçerken o şey ovazını kaytargin ses, o ovazı kutu o şeyde durup dedi. Hiç kanı özgür özgür gelmedi. Hayır, Yadgar Efe'nin de söz ispatı bulan. Babacan, babacan ikide erte et verin, bitti bu seyene yakşı. Kim babası erte et et, buyur buyur. Vay babacan, şamal bop gitti ya. Kare varlarım karakırıp tepeye uçup gitti. Yaaaydım koyarım. Tamam, kikse iş mümkün. Ana şu beğubarlık, ana şu samimiyet terk etmezsin sizlerini. Farid Epa'nın kaysın şahatları sizge yok muydu Yadgar Epa? Dost sıfatı da. Dost bazen açtı ben yapırış ki de. Topatı. Yapır hani Yadgar Epa'ca. Yok. Mana ishlaganimizga juda ham ancha yillar 35 yil mana 40 yilga yaqin bo'layotgan bo'lsa Faridani qaysi xislatlari desiz Faridada shunaqa xislatlar borki masalan bir pasda jahli chiqsa tushunib yuzingizga shunda to'g'risini aytadi 5 minutdan keyin o'ziga kelib olgandan keyin o'shanda xato qilmanmi yo to'g'ri aytdimmi deb o'zi fikrlaydi keyin qilgan xatosida yo kechirim so'raydi yo haqiqat aytgan bo'lsa to'xtaydi men Faridani aytaman mana shu tomonlari yaxshi keyin Farida juda ham oilaparvar keyin juda ham mehribon undan keyin mehnatkash ayol men gohida tan beramanki Faridaga tinim bilmasdan mana shu oilam deb ertaga kech qanaqa zimmasiga qanaqa vazifa topshirilsa yo'q men bormayman yo men bu ishni qilmayman demaydi yana bitta yaxshi fazilati borki mana biz uchrashuvlarga davralarga boramiz ko'proq mahallalarda uchrashuvlar bo'ladimi viloyatlarda bo'ladimi qanaqa uchrashuvga borsak Faridani yozsa xotirjam ketishim mumkin negadek ko'pincha biz birga ketamiz biz Surxondaryoga borganimizda quruq dalani o'zida paxtakorlar o'tirishibdi shunda qaradikki nimadan boshlaymiz dedik ozgina o'tirgan joylariga miniatyura qilib berdik ular chunki kelinlar qaynonalar o'tiribdi o'shalarga moslab turib etib keyin bitta qo'shiq ham bo'lsin qo'shiq hamdi Farida shunda oldi doira yo har doim doira yonida Farida nega bugun yo'q shunaqada shunda doirani oldi Farida boshlab ketdi man yonida birgalashib endi kuchim yetgancha qo'shilishib qaysi qo'shiq edi voy hamma qo'shiq nimani aytuvdik omon yor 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 aylanay vafodor o'rgilay keldi bahor o'ynab kuling o'rtajon aylanay yor yor aylanay vafodor o'rgilay keldi bahor o'ynab kuling o'rtajon aylanay Farg'onani qizlari aylanay muncha shirin so'zlari o'rgilay Farg'onani qizlari aylanay muncha shirin so'zlari o'rgilay
ochilib bo'ynaganda aylanay tovus kabi bo'ylari o'rgilay ochilib bo'ynaganda aylanay tovus kabi bo'ylari o'rgilay yor yor aylanay vafodor o'rgilay shunday go'zal zamonda o'ynab qoling aylanay yor yor aylanay vafodor o'rgilay shunday go'zal zamonda o'ynab qoling aylanay o'ynab kuling o'rgilay o'ynab kuling aylanay ikkalamiz bir birimizdan kam qilmagan holda mehnat haqiqiy dugona ekansizlar yana nomi ham bir xil mehnat shuhrati ordeni bir xil bu baxt ko'z tegmasin niyatlar ham ana o'shanday pokiza bo'lganda institutni bitirgandan keyin men o'zimcha hozirgacha o'ylayman noto'g'ri yo'llanma berib qo'yganmi Faridaxonga yosh tomoshabinlar teatriga yo'llanma berib asli o'zi bizni aktrisamiz bo'lishi kerak orkestrni ham yaxshi eshitadi orkestrni ham bemalol ayta oladi qo'shiqlar ovozlari ham juda chiroyli mana eshitib o'tiribmiz yosh tomoshabinlar teatrida ham jonli qo'shiqlar ijro etiladi kerak ekan ertaklarda ham qo'shiqlar aytiladi bizga kerak bunaqa bag'rimiz keng rahmat rahmat kattakon sizni eng yaqin do'stlaringizdan biri yoqutovda eng birinchi bo'lib kelganlar hammadan oldin kelib muhabbat bilan mehr bilan sizlarni kutib o'tirdilar muxlis bo'lsa shunchalik bo'lar Farida opa biz Sirdaryoga ijodiy uchrashuvga borganmiz mehmonxonada tursak bular shu mehmonxonada ishlarkanlar shifokor bo'lib keyin biza o'sha avtobusga chiqib ketamiz deb tursak voy opajon to'xtab turing bir minutga maylimi bitta rasmga tushib olay siz bilan dedilar ha ho'p dedikda endi hamma shunaqa qilishadi mana borganlar hammasi biladi mayli mayli dedimda uncha e'tibor ham bermadim rasmga tushdik ketdik keyin topib o'zlari kelibdilar toshkentga qidirib mana shundan beri hozir ham sirdaryodan keldingiz gulistondan guliston shahrida qoyil nimani aytmoqchi 2017 yil ichingizga tugib kelganlaringiz borku yana qaysi so'zni aytmoqchiiz ayting imkoniyatdan foydalaning ayolni men yaxshi ko'raman qandaydir ayta olmaysiz demak o'zimga aytarkanman alohida aytiladi rahmat rahmat katta mani eng yaqin do'stlarim Nozimaxon yana bu yerda mana Muyassarxon birga o'qiganmiz hattoki o'sha paytda inusga kirganimizda bizani bir dala joyga olib borgandi olma terganmiz Muyassar uzum terganmiz uzum terganmiz nasib qildi 20 yil birga ishladik lekin biz 16-17 yoshdan beri talabalik dugonamiz abituriyentlikdan tanishganmiz Farida aytganday judayam bugun Faridaga qarab turib maqtanmoqchiman o'zim o'zingiz nima bo'lardimi o'zim maqtanmoqchiman maqtanish mumkinmi mumkin men shunday Alloh suygan ayol ekanmanki shu ko'zlari charaqlagan nurga yo'rgaklangan mehribon sadoqatli vafodor mehnatkash bir shunday ayol meni dugonam ekan endi hayot hamisha ham biz kutganday emas biz kadrda hammamiz go'zal bo'lib imkon darajasida go'zal ko'rsatishga harakat qilamiz lekin hayotni biz kutmagan zarbalari bor Farida opani ham bu jihatlar albattaki cheklab o'tmadi taqdir bulardan ne'matlarini ayamadi ham kerak bo'lganda azobladi ham dardlari bilan sirlashganmilar mana 20 yil birga ishlagansiz bir kun ham uzilmadik Farida bilan bilasizmi telefonim haftada bir marta qaysi kuni jiringlashini bilaman bu Farida bo'ladi mandan xabar oladi o'shaning uchun aytaman xabardor sadoqatli keyin mehnatkash shular bilan sirlashganmiz dardlarni aytadilarmi dardlashamiz qaysi dardlarni aytadilar masalan yopiq ko'chaga kirib qolganingizda shundoq paydo bo'ladigan do'st bu shunchalik sadoqatli mehr muhabbatga to'la o'rtog'im xiyonatga uchradi hammasini yengib o'tdi qanaqa bengdi hech shikoyatsiz hech nolimasdan bolasini bir o'zi emas 10 ta odam birga katta qilganday katta qildi yeru ko'kka ishonmasdan butun borlig'ini sahnaga sarfladi hozir bitta voqeani aytib berasam
hammamiz suygan cho'lponni kecha kunduz asarini mahkamaga Zebaxon mahkamaga Muhammedov bizda qo'yganlar. Bular ovozli, nozik nihol birinchi shu aktrisa bular qahramonni o'ynaganlar. O'shanda 3-chi ayoli Sultonxonni ikkalamiz sahnamiz bor edi. Ya qo'ying yash hayotda. Baralla ashulingizni etib yashang. Bu hayotdan men hech ham nolimayman deb ikkalamiz sahnamiz bor edi. Ular qo'shiq aytardim, men raqsga tushardim. O'shanda topshiramiz degan kuni bir kunda shunaqa qattiq 40dan oshgan bo'lan temperaturasi. Shamollagan, ashula etib borsa ovoz bo'g'layapti. Mahkamaga endi bir qizcha kelib o'tirardi zalga. Qarab o'tirardi. Bu dedi bizada 3-chi kursmi, 2-chi kursda o'qiydigan qizcha, siz tovolaning parida ovozingiz bo'g'layapti. Mana shu durdonamda shu qiz ijro etadi. Chunki topshirishimiz kerak asarni deganlarda hammamiz endi birga ishlaganmiz. Parida shundoq turdi. Men topshiraman. Ertaga topshiralamanman. Har bir rolini bolasidek ishlar dedi. Topshirib, o'rtoq, ovozingiz yo'qolib qolsa edi hammamiz. Yo'q, topshiraman. Nima qilasiz? Ko'rasizlarmi, ertaga topshiraman. Qo'yil. Ertaga hammamiz keldik, kelsak Parida o'sha kostyumlarda, liboslarda, grimda yaxshimisiz? Jim. Deb tayyor turibdilar. Asrayaptilar. Temperaturalaringiz tushirdingizmi? Ha, tushirdim. Hammasi tayyor. Qanday bo'lar ekan? Hayajon boshlandi. Hammasi mahkamaga Parida o'ynalasam, ularga ham gapirmadilar. Turibdilar, kulisda tayyor. Boshidan oxirgacha band. Eng asosiy qahramonni boyini erimizni. Lutfullaxon aka Sadullayev o'ynardilar. Uncha-munchaga biz hayqardik. Kostyumlarimizgacha shundoq qarab noto'g'ri chiqmasdik-da sahnaga. Grim, kostyum hammasi vaqtida bo'lishi kerak edi. Parida bilan shundoq bizani sahnamiz tugatdi. Kulisda kutib turadigan, keyin uchrashadigan joyimiz bor. Orqadan Lutfullaga kelardilar. Shundoq keldim. Birinchi uchrashuvi Zebini soni olib kelgandan keyin Lutfullaga shundoq borib, sekin bag'riga oladigan joy bor edi. Bag'riga oldilarda mundoq qilib tomoshabindan orqaga o'g'i Lutfullagani nimasidan ko'rinish kerak edi bu. Ha, yo'q. Biz ham shunaqa deb o'yladik. Shundoq bu yerga qoldi. Necha kilo yeding, Parida? Dedilar. Shunaqa dedi-da mundoq to'g'rilasa ko'zlari shundoq hayratda 1 kilo dedi. Ertalabgacha chesnok yeb, butun spirtni artib, shundoq tayyor bo'lib keldi. Sarimsoq. Mana shundan keyin sarimsoq. Tuzalganlari? Tuzalib, shunaqa. Hamma ashulani aytganlar. Ko'plaka lekin aytganlar. Ey kamroq yeb kelgan o'sha kuni, xo'pmi? Shunaqa, shunaqa vafodorida. Sadoqat. Rolimni ijro etish uchun hamma narsaga tayyor edim. Tayyor. Haligacha shundoq. Do'stga ham shundoq tayyor. Bilmadim, u o'g'ilchasini qayerda asraydi, qanday qiladi. Shundoq turib, kechqurun syomka bo'ladimi, hammasini qilalar. Masalan, ha, baravar o'ynaymiz, baravar tayyor. Balki yodgorib mana shu g'amu anduqlarni unutish uchun ham haddan ziyod san'atga berilib, oson yengardirsiz bu dardlarni. Albatta, men ko'proq o'zimni birinchidan shu ijoddan cho'kib qolmasligim uchun harakat qildim. Keyin o'sha paytlarda og'ir bo'lgan damlarda baribir ayol kishiga juda ham qiyin. Bola bor, yolg'iz. O'g'lim kichkina hali, haqiqatda ham Yasar aytgan yodgor pamla biladi hammasi. Olib kelib kostyumxonaga olib kirib qo'y, savatlar bo'ladi. Kostyumlar turadigan, katta savatlarga ichiga solib qo'yib, uxlatib qo'yib, yugurib chiqib ketsaga chiqar. Yana xabarobga uxlayapdim deb yana chiqardim. Shu o'zimi irodamni bukmaslik uchun ham men ko'proq shu ijodga berildim. Qoyil, qoyil. Bizni ko'rib turgan, endigina oila qurish pillapoyasida turgan yoxud oila qurib ba'zi bir muammolarga sabr qila olmayotgan yigitlarga, qizlarga aytmoqchimiz. Hayot deb atalmish ummonda sabrni o'zingizga mayoq deb bilsangiz, tanlagan kasbingizdan o'zingizni rohatingizni topib bilsangiz, Faridapaga o'xshagan mana shunday baxtlilar qatorida bo'lasiz. Bu bizning sizga maslahatimiz emas, tavsiyamiz. O'sha 70-72 yillarda biz Faridaxon bilan
mana shu respublikada bo'lgan hamma ana shu telekonkurslarning laureati bo'lganmiz Nozimaxon. Biz ishdan, ijoddan hech ham charchamaganmiz, qochmaganmiz, bir narsani bahona qilishni ham bilmaganmiz. Maktabdagi o'qishlarimiz ham faqat 5 bo'lgan. Onamni tuzgan Chashma Ashulava raqs xalq ansambli dunyo kezgan. O'sha paytda mana hozir Turunoyda esladilar mana Munisxon Turunoy juda chiroyli o'ynardi. O'sha paytda o'sha Qo'rg'on tepadagi Nasibaxonlar, Nasiba Qobulova, Qobulova, Qundusxonlar hammasini bitta qilib onam endi juda katta bir bahor ansamblini yaratgandi. O'zlarining ustozlari Mukarram opam rahmatli Turg'unboyeva kelib juda katta baholar bergan. O'shanda o'sha telekonkurslar mana bu yerda qizlar davrasidan ham qolmasdik, qo'shiqlarda qiz qalbidan qolmasdik, o'rta qolmaylik, yangi bir ijod qilay, yangi bir o'sha yangi katta-katta ustozlarimizni o'sha ijro etgan shlager bo'lgan qo'shiqlarini tayyorlab, o'zlarini chaqirib ko'rsatuvlarga o'zlariga ijro etib berardik. O'zlari sovg'alarni berishardi bizga. Ha, bo'lgani kelajakda o'rta albatta aks bo'lamiz, san'atkor bo'lamiz, boshqa narsa bo'lmaymiz. Bir yog'i endi bu o'rtog'im meni jumbalak o'rtog'im. Qiz o'rtog'im, jumbalak o'rtog'im, sirdoshim, o'sha yoshligimizda haligi bir-biringa aytadigan shirin suhbatlar, shirin sirlar ikkalamizni yurak-yuragimizda hozir butun umr abadiyga yotibdi. Rahmat. Rahmat. Hali ham kelinday bo'lib qoldi. Ana anjanchasiga bo'ldi bu yana anjanchasiga. Ko'rgila, yuzlar. Voy, buncha yaxshi. Yashang, yashang. Yashi chotirlarga bo'lgan kelin bo'lgan paytlar, faridaxon. Yuzlarga kirib o'rtoqcha. Yana bitta narsa nam bunga. Bu yo'q 40 yil faridaxon saqlasin. Qoyil faridaxon. Rahmat. Mana bu haqiqiy do'stlar davrasini xotirasi bo'ldi. Qator qilib o'ramiz sochingni tebisan dedim bo'ldi. Erinmasdi. Yo'q, desam yaqqa kel deb. Qanda kelib turmabdi o'rabardim. Ustiga ko'z bunchoqlarini taqib nina bilan. Shunda xirgoy qilib o'rardimda. O'shanda moshlar. Sochim uchun qo'ng'iroq qusim aylanay. Yormanga qilmang firog'a aylanaman. Yormanga qilsang firog'a o'zim o'rgilay. Boray desam yo'l yirog'i aylanaman. Doday jona o'zim o'rgilaman. Ayting kimni yorsiz ey sanam. Sochlarim talim talim ey o'zim aylanay. Maydalab o'ralmayman aylanaman. O'zim sevgan yorim ye o'zim aylanay. Sog'insam ko'rolmayman aylanaman. Doday jona o'zim o'rgilay. Ayting mani jonim siza ey sanam. Ayting kimni yorsiz ey sanam. Rahmat. Ana shunday go'zal haroratli damlar faqat do'stlar davrasida. O'ylaymizki, bunday go'zal dilbar suhbatni tinglayotgan, ko'rib turgan muxlislar ham sizlarni o'sha beg'ubor onlariga, onalarini, otalarini bag'rida bo'lgan damlarini qaysidir ma'noda eslashdi. Farida opani hayotlariga kuzatib bir narsaga amin bo'ldikda, bular do'st tanlashda mansab, yosh, kasb e'tibor bermas ekanlar. Yaqin do'stlaringizni sanaganingizda hamma soha mutaxassislari bor-da Farida opa. Farida opam bilan tanishganimga 3 yil bo'ldi, lekin ming yillik qadrdonlardaymiz. Juda ham qadrdonmiz. Onam deyman. Aslida O'zbekiston dasturini birorta bayram soni yo'qki, Farida opasiz o'tmasa. Mani birorta yaxshi kunlarimizki Farida Umarovasiz o'tmasa. Hattoki biz bo'sh qolganimizda ham qo'ng'iroqlashib
soatlab gaplashamiz. Bu ko'ngil yaqinligimi bilmayman. Ayni daqiqalarda qaysi soha vakillaridan do'stlaringiz shu yoningizda hozir nozir bo'lishni xohlardingiz? Men Dilnozani juda ham xohlagan bo'lardim. Jurnalistlarni ham yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'raman, juda ham yaxshi ko'raman. Karantin davrida hech kim bilan gaplashmadim 5 oy. Lekin Farida opa menga qo'ng'iroq qildilar. Dilnoz ovozingizni eshitdim, kelyapti. Siz bilan gaplashgim kelyapti dedilar. Ishonasizmi? Shunaqa gaplashdik, shunaqa sog'ingan ekanmiz va karantindan keyin Asal O'zbekiston dasturi o'zini faoliyatini jonli efirda boshlaganda Farida opa meni birinchi mehmonim bo'ldilar. Yoshni ahamiyati yo'q demak. Yo'q, yo'q. Men uchun yoshda ahamiyati yo'q. Dilnozaxon 2 soatdan beri kelib kutib siz bilan ko'rishmoqchilar. Kutib olamiz. Kela qoling. Kela. Farida opa bilan sizni bog'lab turgan rishta, do'stlik rishtalari mumkin bo'lsa. Assalomu alaykum O'zbekiston dasturini shanda sonida qaynonam ham onam degan sahifa loyihani yo'lga qo'yganimda meni ilk mehmonim Farida opa bilan kelar Dilnozaxon bo'lishgan. Bo'sh paytlarda nima bilan band etsam, doira chalyapman, nabiralarim naqsga tushyapti dedilar. Mana haqiqiy bujonam ekanlar, Farida opa. Uyda san'at muhiti hukmronda. Kelar Dilnozaxon ham endi o'zimizani yaqinimiz bo'lib ketganlar. Hamkas birga ishlashadi. Juda ham ochiq ko'ngil. Farida xuddi o'zingizga o'xshaydilar. Bu davrada Farida Umarovaning eng yaqin do'stlari jamlanishgan. Jamila opa haqlarida juda ham mehr bilan gapirdingizda. Haqiqiy o'sha qiyin paytlarimiz birga o'tgan, bir-birimizga yo'lchi yulduz bo'lganmiz degan so'zlarni aytdingiz. Taklif etgan edik ulardan vakil bo'lib Hilola xonimni o'zlari keldilar. Andijonim, go'zal shahrim qo'shig'ini bir payt yonimda o'tirib aytyaptilar. Voy dedim, "Men Farida opam qo'shiqchim, to'g'risi bilmagansiz." Yo'q, bilmaganman. Shunga chiroyli aytib qo'ydilar. Nonimni yarimta qilishingiz tayinlangan dedingizmi? Yo'q, endi baribir hani kutilmagan odamni qirralarini ko'rsangiz ham odam hayron bo'lasiz-da. Donolar aytishadiki, ba'zan unutmoq kerak. Yaqinlashmoq uchun ba'zan eslamoq kerak, eslamoq uchun ba'zan yig'lamoq kerak, ochilmoq uchun. Bu Shams Tabriziyning so'zlari hozir aynan ularni o'sha kamchiliklari deyish balki nojoizdir. Ba'zi bir jihatlari haqida nazarimda kelinlaridan ko'proq boshqa odam bilmasa kerak. Har xil xatoliklar qiladi, boshqa qiladi. Siz ham qilganmisiz xatoliklar? Ko'p qilganman. Masalan, endi ismimni ham yo'q, ismimni aytib ketadi. 5 kilo yog'ni yondirib yorgandan indamaganman. Qanday sabr qildingiz? Uylaringiz qorayib ketdi, yoqdi, mayli. Yangi kelin endi. Hayit arafasi edi. Qanaqadir hit, achchiq hit. Paydesam, ha? Men hayronman. Qayerdan kelyapti bu hit? Qayerdan chiqyapti? Boshlaqil borgan sari hali hit yaqinlashyapti menga. Juda ham achchiq, juda ham achchiq. Ko'zlarimga yoq chiqib ketyapti. Paxta yog'ida? Ha, paxta yog'ida. Ya'ni hammasini quyib yubdilar xona. Qozonga quyib olganlar. Keyin-keyin ha, bir-ikkita sochiqlarni, qo'l sochiqlarni chayib qo'yay deganlarda vanna kirganlar. Hali suvda yoqib yuborib, o'zlari ham ja san'at yaxshi ko'radilar, shunchaki. Suvda ohangiga ashulaytib, sochiqni yuvorgan, bu yoqda yoq qizib yonib ketgan alanga olgan devorlar qop qora. Tanib bo'lmaydi balkonda, tanib bo'lmaydi. Men yana ham nimaga xursand bo'lganman? Hayrat o'zi sog' ekan-u. Ha, ana qaynonalar, ana ona. Mayli, balkonga ham tuzatsa bo'lar, to'g'rimi? Odina o'rtoq. U pardalar ham to, pardalar ushab bo'lmaydi, chaqich bo'lib ketgan pardalarni. Ushab qo'l bilan ushab bo'lmaydi. Yaxshi aqli yetibdiki, hali qozonni qopqog'ini yopib, ustiga katta ko'rpachani tashlabdi. Ko'rpacha ham yo'q. Ha, o'shani tashlashga aqli yetibdi ham, shu aqli uchun ham qoyil qolganman. Yashay deganman. Qo'rqmadingizmi? Qo'rqmadingizmi? Yo'q, qo'rqganman. Ha, 20 kunlik kelimi, 20 kunlikda xato qilmaslikka harakat qilganman. Xato qilmaslikka. Ko'pincha ishonuvchilar hammaga anaqa ishonib qolaveradi. Qancha oyijon ishonib qolmang deb ko'pincha aytib turaman. Birga ishlaymiz Dilnozaxon bilan ham. Men hayotda ularni quda deyman. Chunki 4 ta o'g'lim bor, ularni qizlari bor. Quda-quda deb gapiramiz. Ko'pincha endi ustozim biz endi yoshimizda ko'proq xafa qilib kutib qo'ygan paytlarimiz bo'lgan. Kelib darro. Sizmi yo bularmi? Men ko'proq xafa qilib qo'yaman.
Кейін Фарид апам енді мен гапырмастан хафа болып кетерлі. Кейін орқалада, ха, құда, деп қойамын де. Сам кейін, кейімді қарап, сал өзлеріге келіп, ха, құда, деп кейіні сөрешерлі. Шынаға вақаларыңыз өзі көп болген. Немен арас чырақ ла? Арас чырақ, кейін орқалардан бар. Шынаға арас чырақ ла, екен кечірім сұра, бабыр ұстазымыз, бізі шағырды. Мәні қазы үшінші шағырдыланшыдан бітті ма өтіргенімге, жүдейім қазы құрсам ман. Қандай әпсусингіз бар дегенде, әттіңіз ке Нодыра Убайси, әйнен қазіргі чемпионлардың анасының ролыны, өйнәшіні арзу қыламан. Инсан бәрі бірті олан болып яшаш керекенде. Zavqlanib, olov bo'lib. Chunki vaqt ham kutib turmayapti-da. Biz shunaqa hayajonda bo'ldik, ularni onalari qay darajada bo'lgan ekan-da, ularni o'sha yuraklar duk-duk, duk-duk urishlarigacha men sezdim o'shandan, eshitib turibman-da. Ko'zlar shunaqangi hali g'ururlanish, mag'rurlanish, qanaqadir o'sha farzandidan faxrlanish, shunaqa sevinch ko'z yoshlar shunda qalqib turardi-da. Uni faqat aktrisalarga tushuna oladi meni. Құда қоқыласа, анашындай қалбіңізіні тұп-тұпыда яшығынып қолген, үші арзу үниятларыз ижабат болсын, чемпионны, анасыны ойнагеніңізді көзлеріңізден севинч яшылар ақып. Құрсату қылыш бақты бізге насип етсе. Актриса, екі педагог болмасам да, мұсавер болам. Менің сұрашысы, садақатны, вафаны, достны, қадырданны, сахна санатыны, жафақарыны, ранге қанақы болады. Қайсы рәңді чызыш мүмкін дұса, мен Фаридан көрсеткен бұларды. Сіз байланмаген. Ақбары келген сіз? Олдылары ке. Рахмат, рахмат. Үзір мен үміттім бұны. Ишінер сақымеді, зор. Ешен. Еллерізге пайондаш болсын, мен әйткен гүрлерім. Рахмат, ортам. Жүдейім көзі. Бәрізге шүкір. Жүдейім көзі. Мәні шу арзуларыңызге албатты ершіңді мақшыма пайды. Бір қамма арзу қылген ролларыңызді үйіра қылын сәқналарға алып чықын, арман болып қалмасын, ва сәлбей ролларыны кәм ражыра қылды. Жатқарының мәні шу дәрәжеге етіп келіші өзіміз, қадыр ортадаге бәзі бір қиыншіліклер, муамаларыны әтішке харекет қылдық. Харчан ұрынмайлық достлары бұ тарапларыны әтішіні қақылашмады, чүнке Фарида Умарованың өзлері жүдейім сабырлы, шүкірлі айол. Деп Балзак, хар қандай романны ярым сатты оқып түгеткен екен. Хазрат Навойының кувай хафызасы бейхат болген екен. Сарқысап айамыды, хар бірмісам, өзіміздан яқшы нам қалдырмақ үчін хазырдан харакет қылмағымыз шарт. Бұндай пайтты есі бізні манашындай садақатли, самими дұстларымыз хар қандай халатта ярдамге шай болшады. Сіз Маданият ва Марифат телеканалыда дұстлар даврасыда көрсатуыны тамаша қылдыңгіз, дам олыш күнларыңгіз, бұндан да гөзел ва хараратли өтсін. Қайр, омон болик. Барчангіз нені бір бара студиямызда хуш көрдік. Фариданы еңен мағалы білмеген қырраларын білдім. Демақчыман ки, болалик бұқар, бікті адамы қайтып көргіз келедіген завқты. Шуны чу Фариданы яшлігін еслеп, өзімізді яшлігімізді еследік. Hammamiz o'ylaymanki, mana shu do'stlar davrasi ko'rsatuvida 18 yoshga aylanib qoldik. Chunki bolalik bu eng beg'uborlik, samimiylik, yuragingizdagi haligi yashirinib turgan shirin hayollar yana ko'z oldingizda qaytadan tiriladi-da. Hali ustozlar ashulasini shunaqangi chiroyli maromiga yetkazib aytardi. Mana ko'ryapsizlarmi, juda ham dovushi chiroyli-da, ovozlari chiroyli. Bu keng dalalarda yayragani vaqti sizlar ko'rmagansizlar, eshitmagansizlar. Bolalikka qaytdim. Seni sog'inib ketdim bolalik. Kecha rosa kerak bo'lding, topa olmadim. G'irromlik qildi boshqa o'rtog'im. Bor o'ynamayman deb keta olmadim. Bor o'ynamayman, borsam bilan deb birga-birga yana o'rtoq bo'lib o'ynagan o'rtog'im bilan bugun butun bir bolalikka qaytdik. Voy, g'assa xursand bo'ldim. Endi ko'p chaqirlar, tez osiyroq kelaman. Juda xursand bo'ldim. Shunday insonlar bilan uchrashganimga juda ham xursandman. O'zimda yo'q, hayajon boshi edi. Ana ichimda jo'sh kelyapti. O'zim uchun Faridani qaytadan kashf qildim. Andijonim go'zal shahrim, sen jonajon. Charchab kelgandim. Chunki shoshdim syomkalarga borib, syomkalardan keldim. Voy qanaqa bo'larkan endi charchoq holatda.
Ой, шунча достларым келип турса, менде хали кайфият болмаса. Йок, аксинча мен мана шу достларымдан кайфият алдым. Булардан мен хали кувват алдым, энергия дедик-ку, чиройли энергия алдым. Бу албатта менге күч берди, кувват берди. Яна ҳам шундай достларым бор экан, мен яна ҳам бахтли ҳаёт кечиришга албатта ўзимда куч топа оламан.